sizda manaqa lavalar so'ki bor. Ichib keting, to'ygacha. Qo'shiq yomon qilsizlar. Men yomon qilaman. Hamma yaxshi deyapti-yu. Hay do'stim, nega holing parishon? Alamdan yuraging ezilyaptimi? Go'yoki dunyoda birgina seni omadsiz kunlaring cho'zilyaptimi? Ishingda unum yo'q, uyingda tinchlik, ro'zg'orni g'arligi sezilyaptimi? Bu ham yetmagandek, og'ir kuningda eng yaqin do'stlaring yuz buryaptimi? Siqilma, mehmondir tanangda bu jon ham, ko'p uchrar yo'lingda yaxshi-yu yomon ham. İzlesang topilar har mushkulga iloj, gardonlasang bo'lmas zamon ham. Sendanam, mendanam, undanam, bundanam, undanam nolima aslo. Bo'ldi, rahmat. Azoblash xizmatim. Xo'rlovdingiz-a shundan. Men o'zim yomon ko'rib qoldim. Endi aka, mana shunaqa men yaxshi aytaman lekin. Xalq eshitayotgan narsada xalq ko'nglini qoldirib qo'yman, jonika. Nota bilan shartnoma qilgan ekansan, sen menga demaysan, men senga dedim. Aka, bitta gap, men sizda yaxshi aytdim. Siqilma emas, kuylama, umuman jim o'tir degan shunga aylantirib qo'yapsiz. Aka, bitta aytib bering o'zingizga. Sizda yaxshi aytdim solishtirgan. Siqilma, mehmondir tanangda bu jon ham, ko'p uchrar yo'lingda yaxshi-yu yomon ham. İzlasang topilar har mushkulga iloj, gar zamonga boqmasang boqmas zamon ham. Sendanam, mendanam, undanam, bundanam, bizdanam, zo'rdanam qolar bu dunyo. Kamdanam, ko'pdanam, kengdanam, tordanam, yo'qdanam, bordanam qidirma xato. Kundanam, tundanam, tongdanam, shomdanam, oydanam, yildanam nolima aslo. Balodan, qazodan, dardi bedavodan, huzursiz xatodan asrasin Xudo. Aka, lekin ba'd men yaxshi aytdim-a? Ovoz mencha gapirish uchun berilgan sizga, aytish uchun emas. Gapirish uchun. Boshqa eshitmay aytganingiz-a? Bo'ldi. Aniqa? Bo'ldi. To'g'ri aytdim.